Barcha barchaga assalomu alaykum. Sizlar YouTube kanalimni ko'rib turganimdan bahoyatda xursandman. Doim aytadigan gapimiz, kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling, videoga like tugmasini bosishni unutmang, savollaringizni, fikrlaringizni albatta kommentariyada qoldiring. Bugun nima haqida gaplashamiz? Bugun juda ham ko'plab iltimoslarga binoan sirtqi yo'nalishlarni o'tish ballari haqida gaplashamiz sizlar. Demak, buning uchun DTM.uz drop info passing scores 2020 opisaniyada qoldiraman. Ana shu yer orqali bosib kirishingiz mumkin. Endi qaysi oliy ta'lim muassasasi kerak bo'lsa, masalan, Namangan viloyatidagi birorta oliy ta'lim muassasasi bo'lsa, masalan, Namangan davlat universitetini sirtqi bo'lsa, mana sirtqi degan joyini bosib, ta'lim tilini tanlab, masalan, o'zbekcha bo'ladigan bo'lsa, mana sirtqi ta'lim yo'nalishlaridagi yo'nalishlar. Nafaqat Namangan davlat universiteti, xohlagan viloyatingizdagi, masalan, Toshkent bo'ladimi? Farqi yo'q, Toshkent shahri deb turib, Toshkent shahrida joylashgan universitetlarni belgilab, Islom akademiyasida sirtqisi bo'lgan, Milliy universitetda sirtqi ta'lim tilini tanlab, yo'nalishlar, marhamat ko'rishingiz mumkin, shifr kodi, nomi, davlat grantlari soni yo'q sirtqida. E'tibor beradigan bo'lsangiz, to'lov shartnomasi ostida sirtqida 25 ta talaba qabul qilinishi rejalashtirilgan. O'tish ballari to'lov shartnomasi matematikaga 138.7, axborot tizimlari va texnologiyalar bo'yicha 88.4 va hokazo. Olimpiada g'oliblari yo'q. Demak, o'tganlar 25 ta talaba quyidagi ballar asosida sirtqi ta'limga qabul qilingan azizlar. Xullas, mana shunaqa oson. Faqat viloyatni tanlaysiz, oliy ta'lim muassasasini tanlaysiz, ta'lim shaklini sirtqi qilasiz, ta'lim tilini tanlaysiz va yo'nalishingizni qarab, to'lov shartnomasi asosida nechta talaba qabul qilinishini ko'rib, ballga e'tibor berasiz. Bo'ldi. Barchasi juda oddiy. O'zingizni ehtiyot qiling, xayr, salomat bo'ling.